Demek boşlaydık. Barçalarınga assalomu alaykum. Mana tezlik bilan gruppani ochdik. Gruppada mana ancha odam yig'ilib bo'ldi. 180 ta, 160 ta odam bo'ldi. Endi bu odamlar bilan biz xudo xolasa kurslarda boshlaymiz. Kurslarimiz qisqa qisqa mavzuchalar, 20 minut, 15 minut dars qilamiz. Demak, birinchi mavzuimiz asalari bahor, yoz, kuz, qish oylarida qanday ovqat beramiz? Ya'ni birinchi bo'lib ovqatni bilib olishimiz kerak. Savollar bo'lyapti, oddiy oddiy savollar. Shu savollarga javob berib o'tishimiz kerak bo'ladi. Demak, ikkinchisi, demak, asalarilar ovqatlari. Birinchi bo'lib asalari ovqatlarini bilib olishimiz kerak. Asalari ovqatlari bilasizlar: asal, sirop suvi, kandi, shakar va shakarli mevalar va gulchangi. Eng hozir moda bo'layotgan turlardan biri bu oqsilli ovqat. Ya'ni oqsilli ovqatda hozir moda bo'lyapti. Bu har biri bilan alohida to'xtalib o'tsak bo'ladi. Asal bizda qimmat, lekin eng zo'ri, nimaga eng zo'ri deganda, asalarilarni onaga tayyorlash paytida albatta asalli sirop berish kerak. Bu asalni arilarni batamoqchilarigacha qizdiradi, ya'ni to'liq moddalari bor. Va shu kitobda o'qiganman. Shuning uchun asalli suv bilan matka chiqarayotgan, onari chiqarilayotgan arilarga bunu berishimiz kerak. Sirop har doimgidek bizi eng yaxshi ko'p ishlatamiz buni. Kandi, keyin mevalar har xil, misol tutdan boshlab to meva bo'lguncha berishimiz mumkin bo'ladi. Gulchang, buni ham hammamiz hozir ayniqsa eng gulchangda rosa ko'p beryapmiz, oqsilli ovqat. Bu hammasi asalarilar ovqati hisoblanadi. Keyingisi, biz ovqatlar berish uslubiyoti deb yozdim ben. Ya'ni ovqatlarni har xil usullarda beriladi. Birinchisi, yuqoridan patolochniy deb ko'pchiligi Telegram'ga yozsa, nima u deyishyapti? Ya'ni yuqoridan ovqat berish. Mana birinchi rasmda ko'rib turibsizlar. Ya'ni bu yerda yuqoridan ovqat beriladi. Effektivniy, foydasi ko'p, sababi arilar pasta bo'lganligi uchun bu siropda har doim necha tur qismiga isitib turadi. Arini uyasi 36-37 gradus bo'lsa, bu siropda ham isitib turadi. Keyingisi, yonidan deganman. Endi biz hammamiz odatiy hol bunaqa asal berish, bunaqa ovqat berish yon tomonida o'sha devor bilan birga beriladi. Keyingisi, tashqaridan hozir bilayotgan bo'lsalar, gulchangni beryapmiz. Ya'ni oddiy tashqaridan ovqat ham berib turish kerak. Ya'ni simulyatsiya qilish uchun ko'pchilik bu Rossiyalarda yoki biz eski paytda qatta zo'r gullayotgan bo'lsa, misol kungaboqar gulladi. Kungaboqar gulladi, yonida qanaqadir gul gulladi. Hamma aris kungaboqarga bormasdan boshqa gulga boryapti. Shu paytda siropli suv qilib, kungaboqarni bayidan olib, bir tomonga qo'yib qo'yilgan. Arilar bir ikki marta uchgandan keyin hamma arilar keyin kungaboqarga, o'sha semichkaga o'tib ketgan. Buni o'sha videoroliklari bor, buni ko'rganmiz va o'sha tushunarli deb o'ylayman. Demak, 3 xil usulda biz ovqat berishimiz mumkin ekan. Bularni hammasi foydasi, ziyonlarini bilamiz. Savollar bo'lsa, oxirida savolga javob berib o'tamiz. Bahor oylarida qanday ovqat beramiz, deyapmiz. Bahor oylarida mana biz hozirgi paytda, danli moment, biz asal berishimiz mumkin, kandi berishimiz mumkin yoki gulchangli ovqat berishimiz mumkin, oqsilli ovqat. Mana shu hammasini hozir beryapmiz. Eng yaxshisi bu yerda asal. Asal lekin qimmat bo'lganligi uchun kandi berilyapti. Hozirgi paytda sirop berib bo'lmaydi. Hozir jichcha bor, mana shu sovuqda o'tkazib olganimizdan keyin biz 1 martdan boshlab sirop qilib berishsiz bo'ladi. Siropda ham farqi bor, ya'ni issiqroq suvga 2:1, ya'ni 2 kilo asal shakar bo'lsa 1 kilo suv. Keyinchalik, ya'ni havola isigan sari 1:1 beriladi va 1:1 dan ham pastroq qilib berish mumkin. Ya'ni 1 litr suv bo'lsa 700 gram yoki 800 gram shakar solinadi. Bu keyinchalik yoz oylarida simulyatsiya qilish uchun. Arilarni har doim ovqatlantirib turish kerak.
arılar uzuzdan o'sha instingi bor, ya'ni arılar ovqat bermaydigan bo'lsangiz, arılar uzuzdan tuxum qo'yishni cheklab qo'yishadi. Shuning uchun har doim ovqatlantirishda ham 2 xil, 3 xil usullari bor. Birincisi simulyatsiya deyiladi, ya'ni tuxum qo'ydirish uchun beriladigan ovqat. Tuxum beriladi, tuxum uchun beriladigan ovqatlarimiz qisqa-qisqa, tez amalga oshirilishi kerak. Bu degani 150 gram, 200 gramdan kunda berishingiz kerak. Ya'ni arilar tabiatdan asal kelyapti, ya'ni ovqat kelyapti deb arilarni tuxum qo'yishini tezlashtirish. Bu simulyatsiya. İkincisi, ikinci ovqat berishi bu zimni period deydi, ya'ni qishki. Xolabi. Qishki, savollarni oxirida qilamiz, videoda bitta to'xtataman, keyin savol javob qilaveramiz. Mancha video YouTube'ga ham video bo'lib qolyapti. Keyin bu holat bo'yicha gapimni yo'qotib qo'ydim. Nima deyapti u? Gulchang. Gulchangdan ketaveramiz. Gulchang bu ovqat turi bo'lib, o'sha asosiy lichalarni boqish uchun, ya'ni hozirda biz tuxumlarni yetishtirishimiz uchun biz gulchang amalga oshiramiz. Gulchang sun'iy ravishda tashqari tomondan beryapmiz. Tashqari tomondan ovqatlantirib, ya'ni ko'pchilik un tarzida, men ichkariga ham berib ko'rdim. Nima qilib oqsilli ovqat ham qilib aralashtirib ko'rdim. Buni o'sha YouTube kanalda ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Qisqaroq qilamiz, keyingisi. Demak, bahor oylarida mana biz asal berishimiz mumkin ekan, kandi berishimiz mumkin ekan, gulchang va oqsilli ovqat. Siropni havolar isiganda, ya'ni yoz va kuz oylarida mana sirop deb berganman. Siropli suv, shakari bor mevalar, ya'ni shakari bor mevalardan ham asal yaxshi keladi, oladi. Bu qishda qilganman, buni shinni qilganman. Buni ham bu yil sinab ko'ramiz. Agar yaxshi bo'lsa, bepul ovqat tayyor bo'ladi. Ko'rganman, ko'p asalarichilar tutlarni qo'yib qo'yishardi idishlarga solib. Ulardan endi qanchalik oladi, qanchalik emas, lekin buni ovqat sifatida ishlatsa bo'ladi. Sirop yoz oyida ham sirop beriladimi degan narsa bor. Agar mana yo'nalishim bo'lsa, men misol asal sotmayapman. Hozir danniyman men. Endi alohida 50 ta yoki 20 ta oylarni asalga ishlataman, chunki men ko'p sirop beraman. O'zim ham bilaman. Shuning uchun mendan ko'pchilik so'rayotganda asalim asalarlar bo'lib sotib oldim, asal ola olmayman deb bunaqa so'rayotganda asaling bormi deb so'ramayapti, toza asaling bormi deyapti. Shunga men ikkilanib sotmaganim ma'qul, arilarga berib yuboraman degan bunaqa bo'lyapti. Lekin oldim, oilam uchun, tanishlarim uchun bepulga berganim, shu hosilim, asalim deb berdim. Demak, yoz va kuz oylarida biz nima qilishimiz kerak ekan? Demak, yoz va kuz oylarida siropli suv berishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, qish oylarida beryapmiz asal va kandi. Ko'proq kandi beramiz biz, narxiga o'z-o'zidan narxidan kelib chiqamiz. Kandi hozirgi kunda mana Dilmurod akam juda ko'p yozdilar. Olmayapti mana aralarim deyaptilar, ham tag tomoni juda iflos bo'lib ketyapti deyaptilar. Bu o'sha naqani kandiydi, tozabasligidan ham desak bo'ladi. Chiqarib tashlaydi. Yaxshi kandi bo'lsa, o'sha naqali bo'lsa, to'liq uni oladi, baribir qoladi atxoti. Albatta uyalarda toshib turishi kerak. Bu qishda beriladigan ovqatlar. Demak, mana shu qisqacha darslikcha bo'ldi. Demak, men zapisni to'xtataman. Turaveradi, ya'ni endi 10 minut bo'pti. Mana 10 minut darslik bo'ldi. Endi bemalol savollar bo'lsa, bir-birimizni hurmat qilib, birinchi savol beriladi, keyin men bilmaydigan bo'lsam, qolganlar savol berib, bemalol suhbatimizni davom ettirsak bo'laveradi. Kimda savol bo'lsa, bemalol.
Boshqa mavzuga oid bo'lsa ham bo'laveradi. Eshitamiz. Assalomu alaykum. Bor edi, o'zani kanji rangi boshqacha sizda. Men bozorda ko'rganim, anu magazindan olganim oqdi. Sizda qanaqadir sarvmi kandingizning rangi? Sariq, sariq ham. Men ikki xil bordim. Borsam asali ko'p qo'shilganda, rossiyskiy asal dedi. Ya'ni kunga boqardiki dedi, sariq aka. Ko'proq qo'shilgan aka. Mana unisi 15 ming, bunisi 17 ming dedi. O'sha 17 ming qo'shilganidan oldim. Bu o'sha endi qanchalik asal qo'shilgani, asal qo'shilmagani menga qorong'i bag'i. Eshitdim, men aytmoqchi bo'lganim, hozir ichiga dori ham qo'shiladimi uni? Nima-nima dorilar qo'shiladi unga? Men masalan dori qo'shmayman. Ko'pchilikni ko'rganman. O'sha ara bahordan chiqdimi, dorilashni boshlaydi. Har xil suvlar bilan aptekaga kirgan o'sha aptekadagi dorilar berilgan. Yoki mana kanallarimizda ko'rib turibmiz, 30 dan ortiq dorilar tashlashyapti. Men lekin birortasidan foydalanmaganman. Birortasini naqa qilmayman. Mani eng yaxshi to'fogan yo'lim eski videolarda ko'rsalaring bo'ladi. Zardob. Zardob hamma yo'g'i bor. Zardobni men tavsiya qilaman. Zardobni ichida drojasi bor. Bu degani arida ko'p tuxum qo'ydiradi. Unda kislotasi bor. Arini oshqozonini to'g'rilaydi. Uni zardobda hidi bor. Kanasini qochiradi. Ko'pchilik nos tashaydi. Men mashi bitta zardob tutib qolganman. O'zim bilasizlar, zardob qatiq qilindi, qatiqni bitta dokaga qo'yib osib qo'yamiz. Tomchilab suvi tushgan suvini nazarda tutyapman. Shu narsadan men ko'p foydalanaman. 5 kilo, 5 kilo, 5 litr, 5 litrni misol 1,5 g'amki, 2000 so'm g'amki beradi. Uni olib, tale sepadiganda sepib-sepib tashib olaman. Men lekin dori bermayman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Husniddin aka, eshityapsiz? Yaxshimisiz, sog'ingiz, jasmi, charchamisizmi? Bir savol bor edi. Zardobni o'sha asalorga beramiz, urib qo'yishni ko'paytiradi, unga sharbat qo'shib berasizmi yoki shunday ustidan berasizmi? Shunday, savolingiz uchun rahmat. Men bahor oyida sirobga qo'shib berdim. Sirobga qo'shib beruvdim, ozgina ko'p quyib bergan ekanman. Haliga issiqda turgandan keyin bilqillab anaqa bo'lib qoldi, qola olmay qoldi. Shuning uchun sirobni alohida beraman. Uni oddiy dori sepadigan apparat bor-ku, dori sepadigan 1,5 litrli zardobni olib olaman. Zardobni o'zi hech nima qo'shilmagan. Zardob arilarni ochishdan oldin dimarim yo'q bo'lsa ham, zardobni ustiga sepaman. Xo'l bo'lib arilar pastga tushadi. Bemalol arilarni ko'rib, ichlariga sepib, bemalol andaqalar qilaman. Az zardob ziyonbas, sepaverasiz. Qancha bo'lsa. U ham kanani tushiradi, shundaymi? U ham kanani tushiradi. Kanani kana tushiradi. Zardobni ustiga sepaman yoki yaxtaylayman. Shunday ustiga sep tashlaysiz. Shunday ustidan ham sepsiz bo'laveradi, ramkalarni ochib sepsiz bo'laveradi. U eski videolarimni ko'rsa. Sovuqlay sepilamiz zardob. Ha, zardobni men maydan boshlab aprel maylardan boshlayman. Havolar issiq bo'lib qoladi. Hozir biz hozir sepmayman. Issiq boshlandimi? O'sha aprel boshlandimi? To'q kuzgacha arini ochishimdan oldin men zardob qo'ya olaman. Ichini ochib sepib ketaveraman. Dezinfeksiya qilgan. U ham kanani tushiradi, ham urug'urishni ko'paytiradi matkani. Shunaqa. Rahmat. Men endi to'g'ri zardob bermamanda, ana achchiq qalampirlik nima qilib berganman. U ham xuddi shunaqa. U ham tarkibi xuddi shu va uni ham xuddi simulyatsiya. Achchiq sharbatga achchiq qalampirni cho'qib nima qilib berganman, aralashtirib berganman. Men ko'rdim.
Sunada ben köpçeliği de gördüm. Ali uzları videolarda taşa şey yaptı. Videolarda kör yapan. Yani o şey sirop vergen idişi de tuttan beş tane kalampır turuptu. Ben ama op köp koydum. Bunu yani sınav körümüz. Ken rakete bile gendi. Üşedin mi? Ki sumalak ne? Maysası boru üşedin mi? İtimaklı bir reykenle. Doğru. Ali o sumalaydı ündürgen izden ki bekorga sumalaydı şırın bu gitmeydi. Uyan kuttu şunaka. Onu terkip edi. Şeker var. Onu oddi te bepul uqat sıfatı da işletişe. Bepul uqat sıfatı da mani üzüm boğuligim borligi üçün köpçeli üzümde tavsiye kımaya. Ve ben op gitken ben içine ot kızı oradı. U bu gitmedi. Ben bu yıl 100 litre şınlı değerlerim. Görasız. Bu yıl ben veremem. Zeldor zor burada. Zeldor zor bu bize de. Üçe tabiattan şiire kime kampanya etti? Zaldor, yani ürük değil, ürük değil misin? Ha, ürük. Bize Zaldor, hani Zaldor dedi. Üç tane borup yapışadı asal orada. Onu oladı. Keyin, yani tesavvur bu arada. Hazır, siz ne işe video yüzü kürüdün de YouTube'dan oldum roh. Ebron, en gün, köpten beri kuzat zaman, her ayar kuzat bu zamanda, YouTube'a kırgan paydı kuzat bu zaman. Numara Gülçang'ı yakında işte kantinlere koyduk ki Gülçang'ı. Gülçang ömrü için işte Balgarskin'in izilgeni, Kızıl Karanfur, Kenya'na numara soya unu. Soya unu top olmadım ben. Üç tane yakışı oladı mı kay? Soya unu soya ben kör sattım sizge. Bitti üyege koygen ben. Koygenege koymagen ben. Onu kantinlerde az 20 adet kantinlere okup koydum. Ben hazırım işte oturup ben. Maçtaka keç kurum var yapma. Yakşamı günü boş vaktimde az video ağa ben. Bugün maçı ne kadar ki videoda koysam kere. Şu videomuzdan ki yangi video çıkardı. YouTube'daki orasıyla. Ne madem okçuma onu koysa bulurdu. Bu köpçeli kepey de yaptı. Kepey bilen adı buğdaydı. Hani acizvazda köçedeki ünlerimiz bas. Köçede ünler de bas. Ozumuz çıkarken yani o şey. Tegirmon. Ay Tegirmon'dan çıkarken onda yakışı alı yaptı dişi. Bize her yıl köçede manam tüyürüzü ilk taraf işe ki tamam. Keç kurun ön iki bürgeti yakışan bir gün öyle bile manda man. Şimdi manda köy bilmez manda yigirmata öyle bile de. 15. yıldan beri ben de burada salıyorum. Ben kızı kışık gözüm, hobi yıkılıp oğam var. Köçeğe un koyarlar işte. Tarilkara'ya koyarlar. Her gün bir koza yeydi. Yeydi de. Lekin o konağa koyganım yok. Öğlen için koyganım yok. Şimdi üç tane. Şimdi oldum. Kanı işte uru kuruş. Üç tane foydası bor mu köpeği tıradım. İşte Gülçeng'in bozuluşu. İşte Kızıl Balgarski. Gülçeng. Hozir bunga ko'p to'xtalmayman, husnidan. Husnidan bu qolganlarga ham tegishli. Bu narsa o'z-o'zidan agar tabiatdan kelishdi, boshlasa bo'ldi, taqataq. Bu sizni soya uningiz bo'ladimi yoki boshqa urug'lar bo'ladimi, hech qanisiga qaramay qo'yadi, tabiatga o'tib ketadi. Shu periodimiz 15 kun, 20 kun oralig'ida. Shunga e'tibor berasiz. Ha, shu paytgacha ishlaydi, tabiatdan keldimi? Uşa buldu. Haması tabiatki otu biter. Karamiydi. Ha, düşündüm. Bir şey, tuğu tabiattan darakla, gullap, tuğu bir şey, gülçenki gençe de bu işle. Düşündüm. Şimdi üşen geçe, üşe, siz ne çiğden beri şu işini koydun, kılaman diyoruz ki. Ha, gül numara. Soya unu, üşe. Çıkarge veriş, ha. Unu ben taşkarge vergen ben. Bu yıl sınav tarifasında kantinlerde içige verdim. Bana üşen, bugün bir hafta böyle yaptı. İçilge bitti yani ağrı ölgen yok. Ha, ben her günü kadele körü yapma. Rezultatı yakışı zor apkir yaptı. Ya ularda karagenim yok. Karagen. Ben kantinir çağımı içi de ağrı ölmeyekgenini bile yapma. Bu digene iki yürüyü. İçi de yürüp çıkıp geti yaptı. Hani teşhilerini kiçkine kıp koydum. Ölüp kolamekken içi de doğdum. Bana bugün bir hafta böyle. Bir haftadan beri içi de yok. Yakşembe günü hemen uyanı kararımı kontenerli çalığa tayarlayıp kogelerge hem koyup çıkamam. Yakşı efekt verir. Ben bunu içi ki fakat soya ünü solaman kalaz. Kogelerden samimi. Fakat soyanın ününün terkibini koymak için. Ha, düşünerli.
Ha katta rahmat. Hayır boş kalayım. Vakt numayındı rahmat. Rüstem akem soru ver oğlum. Rüstem akem dersi tüketti. Savollar bo'lsa bemalol berishlaring mumkin. Okey, men suyuni topolmadim, ya'ni suvga beradigan sotarkan yemxonada. Sani olib maydalab tozani saxna pudriga aralashtirmasam ham garmdori shunaqa narsa sut qo'ygan narsalardan qo'shib berdim. Ustiga qo'yib qo'ydim azgina asal, boshqa narsalar qo'shib. Sag'al qattiqroq qo'ymanmi bilmayman. Yo'q, ularni aralashtirmaysiz. Men boshqa soya unlarini aralashtirmagan edim-ku. Abdulaziz, men uni alohida tayyorladim. Asal tayyorladim. Keyin anaqa tayyorladim. Shakarni pudrasi bor edi ichida. Keyin anu detski kashanini uni bor edi. Keyin tarkibida yana suxoy malako bor edi. Men ularni qo'shib yanim yo'q. Naqani? O'sha soyani unini men alohida un qilib berdim. Ularni qo'shib xamir qilib qo'ysiz olmaydi-ari. Bunisiga ham xushor bo'lishingiz kerak edi. Yo'q, azgina olgan, lekin sal qotirib qo'yibdi-da, lekin o'zi o'sha soyani maydalab un qilib oldim deyman kofemolkada. O'zi yiri-yiri ekan-da, o'sha bo'ladimi o'zi? Bo'ladi, xuddi o'sha, xuddi bu tog'larga beriladi. Kalsiys ko'proq deyshyapti, to'qqa berishar ekan. Tog'larda sotadigan joyda bor ekan. Ha, o'sha rasa qidirdim, hech qayerdan topolmadim. Yo, o'sha maydalasa bo'ladi debdi, o'sha maydalab. Bo'ladi. Lekin azgina. Ayyakkan bo'lsa zo'r, yakkan bo'lsa zo'r. Men lekin unda qilib berib ko'rmadim hali. Bugün video çıkadı. Xudo xolasa kech payt hozir montajni qilib oldim. Sizlarga o'sha 6:30 ga va'da berib qo'yganing uchun buni srazi videosini olishni boshladik. Bundan keyin video qo'yib qo'yaman. Xudo xolasa 8 ga tugatib baq video chiqarib yuboramiz. Meni xatolarim deb ham nomlangan, ya'ni biz ham xato qildik. 2 ta xatoim bor. O'sha xatoni aytib ketganman. Belki o hata bastur. Uzlayın. Burası da. Sağolun bu sebebi bana. Assalamu alaikum. Mevlana ne kadar akşam siz? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aka bayağı leçinkeler çıkıp ölüp kalayıp kanatı bu mey. Şunga lente koysa boladı mey. Doğrulaş gerek mey. Aka men sizga galasovoyam tashadim. Aka sizniki peridoz bo'lgan u aris hozir bo'ladimi, bo'lmaydimi deb o'tiradigan vaqt bas. Siz havo issig'ida aralaysizni to'kib, bitta ramkaga qisib turib, unga dori sepishingiz kerak. Iloji yo'q. Peridoz bo'lmagan kana. Akamizda shunaqa vaziyat bo'lganki, aralari kanaga bosib ketgan. Hozir chiqayotgan hamma rasplotlar qanotsiz tug'ilyapti. Ularni arilar o'zlari yeb tashqariga olib chiqib tashlaydi. Peridoz bo'lgan, endi mumkin emas deb o'tira olmaymiz. Mana boshqa bitta akamiz menga savol bersalar, hozir arisi kanali ali obshi ziyonlanmagan. Uni kanalni dori qilsam bo'ladimi? Sa yo'q, to'xting. Siz bahorda qiling, chunki sizning arilaringiz hali kana bosmagan. Lekin sizda o'sha peridoz bo'lgan, uni key o'sha aytgan kunimdan boshlashingiz kerak. Endi buni ham texnologiyasi bor, buni ham tushuntiraman. Doriladim-ku, nimaga kana bo'lib ketdi deyishingiz mumkin. Kanaga hozir berayotgan biz hamma dorilarimiz kontaktli, ya'ni kontakt bo'lganda keyin o'ladi. Biz tuxumlar rasplotni ichida gruppaga tashlashdi, ya'ni erkaklar 45 kunda chiqarkan, onalarimiz 30 kunda chiqarkan, ishchilarimiz 21 kunda chiqarkan.
Demek 21 günde 3'ge bölüldüğün olsak 7. Demek bitti günde belgiler. Düşenbe mi, sişenbe mi? 3 madde o şey günge karab yani paluska koyuş gerek. Bir madde koyduyuz. Yarım liçinke çıktı. İçideki kanas döküldü. Kengi hafta geldiyiz. Kengi haftaga yana yarımı çıktı. Unga yana paloska qo'yish kerak, yana arasini to'kish kerak. 3-chi hafta qo'yish kerak. Demak, shunaqa qilib siz bir haftadan 21 kun to'liq aralashingiz kerak edi. Hozir sizniki peridoz bo'lgan, bu kanaga ziyon yetgan ariga buni uchun siz tezlik bilan dori seping. U xolasiz bipim bo'ladimi? Xolasiz meraveni kislata bo'ladimi, xol cheveni kislata bo'ladimi, xol paloska bo'ladimi, farqi yo'q. Tezroq qo'yish kerakmi? Aha, rahmat. Shunday qilamiz. Endi kunlar isib ketsa. Endi men aytganimda qilganingizda 3 kun qanda dorilab bergan bo'lardingiz, sovuqda ancha arizasini qo'yib qolar bo'lardi. Endi uni ichidagi shuni ham aytib bering. Ramkasini olib, endi arim o'lib ketdi deb boshqasiga bermang. Tropiya bo'lishi mumkin. Ya'ni sizniki o'ta xuniy, menimcha varatoz unaqa unchalik yevormasdi arini. Sizda menimcha tropiya bo'lsa kerak. Buni polni eritib tashlang ramkani. To'rtta ramkamida, beshta ramkamida buni eritib tashlab yuborsangiz ham bo'laveradi. Ha. Uni asallarni nima qilay bo'lmasa? Asallarini shilib-shilib uyaga qo'ymang, tashqariga qo'yishingiz mumkin. Tashqaridan olib kirib ketish. Tashqariga qo'ysangiz, ari yopishadi, ari olib kiradi uyga. Mashi joyida men ham tropiya eng yomoni, tropiya purtib tashlaydi. Agar tropiga ham o'xshayapti. Buning uchun ko'zoynak chop turib, haligi yopilgan rasplotni sekin ochishingiz kerak. Ichida mayda-mayda tez yuradigan ari kana bo'ladi. Tez yuradigan kana. Undaqa tushgan bo'lsa chatam. Ana oldingi yil ko'payib ketgan kanani aytyapsizmi? O'tdi o'sha tropiya. O'sha. O'sha narsa meni hisobim bo'yicha hozir haliga sovuq keldi. U faqat rasplotda ko'payadi. O'ray tarkibini ko'rgan bo'lsalaring, faqat rasplotda ko'payadi u narsa. Rasplot to'xtatasiz, menga ham tushdi, bitta oilamga tushdi. Nima qildim? Shuni hammasiga mashinani qo'ydim. Yangi ramkalarni mashina 4 ramka qo'yib turib, arilarni hammasini to'kdim. Hammasini to'kib turib, ramkalarni shuni yoqib yubordim. Bitta biznes ochib, bitta yoqdim. Keyin narigiga nima qildim? Straza muravayni kislata. Uni Yahyo Mo'minda ko'rganman. Muravayni kislata urarkan degan, mana sirasi muravayni kislatani haydadim. Shu bilan qolgan oilalarimga o'tmadi. Bitta oilani saqlab qolaman deb juda ko'pini odamlarda 100tadan 20 ta oila tirik qolganlarni ko'rdik. Shuning uchun sushlar, ko'pincha sush omeylar tavsiya beraman. Agar mobodo alik sush sotishyapti, 115 ming so'mda. Mana tavsiya qilmayman uni. Undan endi yaxshi bo'lishi mumkin, lekin omeylar unaqada kasallik o'tadi. Mavlon bey, bitta savol berayinda. Men sizga aytdim-ku, bir qo'shnimizning uyiga patologa kirib ketdi, ari dedim. Videosini ham tashlagandim, Tojikistonlikman dedim. Shuni olib keldim, sizga suratini tashladim, ko'rgan bo'lsangiz agar. Shu nima deydi chatga tashladim u yerda asalari o'z chatiga rasplot deyapsiz men endi asalarni uncha tushunmayman-da endi uyga qiziqib olib keldim chunki Qur'onda bitta sura bor ekan Nahl degan sura asalarilar degan ekan ikkita oyat bor ekan Qur'onda Xudoy taolo buyrug'i bor ekan 67-69 oyatdan qiziqib qolib shu narsani qilishga harakat qilyapman-da juda qiziqish yaxshi masalan qancha ozroq pul topib bersam qilib pul olib qilib pul olib qilib taxta olib qilib ramka o'zi yaxshi kiyasadik ramka qildik pul qildik pul qildik bashini olib qildik qildiqda endi hozir uyasi bilan shunday olib keldim uyasi bilan olib keldim uni qo'ydim ya'ni nima yopishtirib qo'ydim prosesim bilan baylab
ona ari bor, ona ari unday qarimas deb o'ylayapman, ona ari. Keyin shu ona nima deydi? To'qiganda nima deydi? Sush deyman, nima deydi? Uya to'qiydi-ku. To'qiganda o'sha sushda endi sizda. Ha, sush, sushning toza joyiga zombirni yo'q, asal emas. Asali ham bor, asali bor joyi ham bor. Asali yo'q joyini tozalagandan keyin ichiga tuxum qo'ygan, tuxumning ustini ham yopib tashlabdi. Keyin mog'irlagan joyi ham bor-da, uni nima qilsa bo'ladi ekan? Turaveradi u hammasi. Uni siz romka bo'lish kerak, hali romkani bilasiz, to'rburchak. Ichida o'sha qalpoy bo'ladi. Xuddi o'sha romkani setkasi to'qilgan. Siz haligi kesib olganlaringizni ichiga qo'yib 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 qo'ysangiz, atroflarini to'ldirib, chiroyli qilib, romka bob qilib qo'yadi. Ha, bu hozir yonimda. Qo'shimcha berasiz. Qo'shimcha va qo'shimcha sush bunaqa berasiz, mashina berasiz, aralaysiz, unga o'tkazasiz. Keyin berib, ularni sekin barak qilib chiqarib yuborasiz. Qiyin bo'ladi, boshqarishingiz qiyin bo'ladi. Menga unaqa ro'y bo'lmagani, lekin ko'rganmiz. U sizni romkizga mos bo'lsa, ishlatsiz bo'laveradi. Hali tetkasi ichida simi borini ichiga bunday qilib qo'yib qo'ysangiz, o'zlari qatirib to'qib ketishaveradi. Buni sekin chiqarib, ishdan chiqarib yuborsangiz bo'laveradi. Ularni ish nima qilmaydi, ular toza bo'ladi. Qora romkalarni ham ishlatishdi. Qoraygan sari shuncha ziyoni bor, shuni ham aytib qo'yay. Ya'ni arilarda devori qalinlashib ketadi va arilaysiz ozgina kichkina chiqadi. Kichkina, misol 10 gramli ari bo'ladigan bo'lsa, sizda 7 gram, 9 gram bo'lib kichiroq bo'lib qoladi. Bu degani kichkina arida oshqozoni ham kichkina bo'ladi, asal olib kelish anaqasi ham kichkina bo'ladi. Bitta qoshiq asal uchun 10 ming marta borib kelsa, bunaqa sushlarda bunaqa kichkina chiqqan arilar 20 mingtagacha borib keladi. Shuning uchun yangi sush qo'yish kerak, mashina qo'yish kerak. Mashinani qanaqa qilib tortishni ham ko'rsataman, ha, videosi bo'ladi. Tez videoda bo'lish. Videoni qo'yingda, video bilan shu mashinani qanday qo'yish kerak, ro'yxatga joylash kerak. Men ham hozir qo'ydim, shuni yoniga qo'yib qo'ygandim. Uyasini oldik hozir. U eski uya bilan yangi uyani qo'sh mashinaga qo'shib tashlabdi-da, lekin mashinadan uya tortmagan u, lekin qo'shib tashlabdi xolos. O'shaqa qilasiz. Siz o'shini mashinani qo'ymasligingiz kerak-da, setkani o'zida turishi kerak. Setkada ustida endi mashinani qo'yib qo'ydingiz, sizga mashina bilan yopishtirib qo'ydi. Endi ishtima qilmaydi. Ishtima qilmaydi. Endi yoniga yangi romkalarni qo'yib, mashinalarda to'xtirib, semiyani katta qilib olganingizdan keyin uni aytaman. Barakka chiqaradigan romkalarni devor chekkasiga olish kerak. Karmushka qilib, karmovoy qilib chekkaga olib turib, keyin kuzga yaqin ishdan chiqarsa bo'ladi ular. Bugun bitta yashik olib keldim, bir asalar ichidan. U asalari Rossiyaga ketganda o'ldirib qo'ygan ekanda xotinlari qaralmay. Keyin romkasi bormi, tayyori bormi, sushi tortilganmasi? Ha, bor dedi, olib keldi, qorayib ketganda juda qorayib ketgan. Ham ichidan qurtlab ketgan ekan, Albatta, albatta. Maskamoy mol dedi va maskamoy mol dedi. Bizdalik kuya deyishadi. Xuddi o'sha kuya tushadi. Buni Rossiyalarda, Ukrainalarda Belarusiyalarda dorilikka ishlatishadi buni kuyani. Moskva mo'la deyishadi. Gruppada ham chiqdi bittasi dorilikka olaman deb. Lekin bu yo'nalish bizda hali ommalashmagan. Chet elda dorilikka buni olishadi. Moskva bo'l. O'shuning uchun bizda undan qo'rqishadi. Qanaqa qilib himoya qilish kerak? Qanaqa qilib tushirmaslik kerak? Namlik bilan qorong'i joy bo'lsa bo'ldi. O'sha qurtlab ketadi. Shuning uchun yoriq, sovuq joyda turish kerak. Romkalar. Bu mana masalan hozir sovuq kelyapti-ku. Bir yashik uya bo'lsa, yashamaydigan ichiga sop berkitib qo'ysa bo'ladimi yoki tashqarida turib o'tgani yaxshimi? Yaxshilab berkitib tashlab. Tashqari nimani?
Oylanı Şu mı yok yaşlı Romke? oylanı oylanı. Hazır yaşlıda Yaşlı durup bile. değil mi? Yaşlıda durup da yaşlıda durup da. Turgan joyda tursun. Hiç de makamaydı. Hazır gelene kadar ovqati bo'lsa bo'ldi. Bo'lmasa o'sha Asal. ovqatini üstüge o'sha kandi qilib qo'yib qo'yish kerak. Bo'lmasa kichkinagina asalni üstüge qo'yib qo'yish kerak. Bekorga üstüge qo'yish metda arini pastidan issiq chiqqanda haligizi eritib qo'yadi. Eritib o'sha yeydigan qilib qo'yadi. Yoniga qo'yib bo'lmaydi. Tevasiga o'sha üstüge qo'ysiz. Hozirgina Kandi. Kandi deyetkanınız ne mi anlarsa ben umman düşünmadım da şunu kandi deyip bir geçer kendi olur. endi 100 ta oyliz bo'lsa siz asal berelmezdi. Kendi Ha. degani şakerde aparatçı solup pudra kılar. Biz pudra unga o'xshatib pudra kılar. Xuddi o'shanga keyin suv bilan asalda aralashtirib xamir kılar. O'sha xamir kendi bo'ladi. Lekin menda asali yetadigan bir oyga yetadigan yoki bir yarim oylarga yetadigan asali bor. Shu yerda qo'ymasam bo'lsa kerak, shuni yeb yotsa kerak. Qo'yma. Endi shunaqa deysiz-u, hushyorlikni oshirasiz. Chunki hozir rasplod ko'paydigan payt. Mana misol 1,5 oyda kishi ichi 200 gram asal yebdi xolos. Bittasini ko'rdim 200 gram asal ekan. Lekin bag'iga 15 kunda yarim kilo ovqat yedi. Chunki tuxum qo'yyapti. Juda tuxumni ko'p qo'yyaptikan da hozir men Ha, qiziqib qaradim. unaqada Tuxumni juda ovqatiga hushyor ko'p bo'lasiz. Ovqatiga hushyor bo'lasiz, deb ovqat tez ketadi. Bolaga ikki barobar ko'p ovqat beriladi. Keyin yana bitta narsa. Biz birinchi olganimiz 2 yil oldik oradan. Birinchi olganimiz birinchi yashikka qarib 1 kilometr uzoqroqda u yashik turibdi, tepada turibdi. Bog'ning ichida. Bunisi meni uyimda turibdi hozir. Hovlimda turibdi. Lekin birinchi olib ketganimiz yashikka sig'maydigan zombir bo'lib qoldi. Lekin ona yo'q. Ona ari yo'g'u. Lekin o'zlari ochib chiqdi. Qanday ochib chiqdi? Oldindan tuxum qo'ygan ekanda shu hisobga. Biz olgan paytda tuxum qo'ygan ekan. Biz fevralda, yanvarning oxirida oldik-da uni. U tuxum qo'yib bo'lgan ekan o'zi, deyapman men bilishimcha. Hozir Ha, shunchalik tuxumlar. arisi ko'payib ketdi. Keyin Romkadan pastga qaratib qo'ysa ona ari bo'ladimi shu? Ramkadan postga qarab. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Kim pastga Ona qaratib ari. qo'yyapti? Gumbak. Gumbak pastga Gumma qaratib pastga qaratib qo'ygan. Katta katta. qo'yyapti. Ha, o'sha ona ari bo'ladi. O'sha ona g'unmay bo'ladi, katta katta bo'ladi. O'sha ona ari bo'ladi. Shunaqa Xuddi uchta uchta uch dona qo'yibdi-da tepada birinchi yashigimizda. Buni ham ko'rsataman. Hali bittaligi master class bo'ladi. Eng yaxshi ona ari qaysi bo'ladi deganda, romkani ichida 50 ta ona ari bo'lsa, eng zo'rini qanday tanlash kerakligini ko'rsataman. O'sha yerda hali ovqatga yaqin qonlirog'da bo'ladi, kattaroq bo'ladi, keyin ham berkitilganroq bo'ladi. Uni hali arilar ko'rsatish kelmaydi. O'shaqadan qoldirish kerak. Buni ko'rsatamanmi? Unda ishtima qilmaydi. Uchta bo'ladigan bo'lsa, TX-smena sifatida o'tib ketaveradi. Lekin ko'pgina qo'yadigan bo'lsangiz, ro'ylash paytida bittasini qoldirishingiz kerak. Bo'lmasa, birinchi chiqqani yarim aholini olib ketadi, ro'ylab uchib ketadi. Ro'ylash degani uyadan yarim davlat qochib ketish. Arilarni ro'ylashdan himoya qilish kerak. Tushundim. Endi bizda sizlarga qaraganda ko'p issiqroqda Tojikistonda biz Surxondaryoning chegara tomonida turamiz. Bizda bugun ham issiq bo'ldi o'zi bir futbol ko'ylak bilan yuradigan issiq bo'lib qoldi. Lekin osmon bulut bo'lib turibdi. Lekin hozir telefon qilsam Jizzaxda qarindoshlarga yomg'ir bilan qoralashyapti. Lekin issiq bizda yaxshi asal yig'ib boshlagan edi. Lekin sovuq kelib qoldi Ben hayron deyapti. bo'lyapman. Ben hayron bo'lyapman. Hozir sizda ro'ylar chiqqan bo'ladigan bo'lsa, bu yilgi ishlar, siz aytayotgan ishlar. Bu yilda ishki, bu yillar ichki. Bilmadim unaqani. Men endi birinchi marta ko'ryapman. Hozir ro'yga chiqqan yoki o'tgan yili qochib patologiya kirib olgan. O'sha endi haligi havola isib uchishni boshlagan, siz ko'rib qolgansiz. O'shlar bo'lishi mumkin. O'tgan yil, qisqasi o'tgan yil uyga kelgan ekan, uyga Ha, kelgan, o'shaqa, kirgan. o'shaqa. O'tgan yil kirgan Chunki ekan. may bilan may iyun oylari eng o'shanaqa ko'payadigan
payt. Aprel ham bo'lishi mumkin. Aprel, may oylari. Chunki hamma yo'q gullar bo'ldi, gul qolmadi, ari ichkarida ko'pkini. Nima qilishni bilmasdan bitta ona ari chiqarib turib uchib ketdi. Assalomu alaykum ustozlar. Assalomu alaykum. Aka, hozir arlarim kana ko'rdim-da, kanasi bor ekan aka. Hozir dalimrim ya shularga BPNT ursa bo'ladimi yo'qmi? Shuni bir maslahat berib yuborasizmi? Iloji bo'lsa urmaslik kerak. BPNda iloji bo'lsa rasplot yo'q bo'lganda uriladi. Chunki ariga ziyoni bor uni u dorini. Iloji boricha shivelni kislotani hali bug' qilib qo'ysiz bo'ladi. Ko'pchilik kantashni qilib, hali bug' qilib qilyapti. Ko'rgan bo'lsanglar, uzunchoq turbasi bor. Bitta galegrag istiyapti, ichiga shivelni kislotani solib bug' qilyapti. Eng zo'ri shu. Agar u bo'lgan bo'lsa, paloska qo'yganingiz ma'qul. Paloska qo'ying. Paloska qo'ysiz bo'laveradi. Rahmat ustoz, rahmat. Savol bormi? Men savol bersam bo'ladimi? Husniddinjon, bering savolni. Keyin ana u zardob sepaman dediz ki, o'sha kanaga. Siz o'sha har yil zardob sepasizmi yo endi shu yil? Yo, u zardobda bitta narsani tushunib olingda, u profilaktika. Mana profilaktika degani, profilaktika degani u axidi borligi uchun kana qochadi undan. Siz mana arizni ishlatdingiz, zardob sepib yuribsiz, kuzga kelganda bitta paloskani qo'ysiz, tugan bo'lsa 150 ta, 100 ta kana tushadi. Agar zardob sepmasdan siropni berib, arilarni ishlatib, bahor oyida kuzga bitta dorilasiz, 1000 ta, 2000 ta kana tushadi. Farqini biling, u kanani yo'qotadi degani biz. Profilaktika qididan qochiradi, tuxum qo'yishni ko'paytiradi, keyin immunitetni kuchaytiradi. Qarangda, baribir hali zavodlarda ishlaydigan mantiqa olsangiz ham bo'ladi-da, zavodlarda ishlaydigan odamlarga qattiq berilganda, nimaga o'sha oshqozonni ham tozalaydi-da u. Unda qara kislotnisligi bor-da, u arilarga foyda. Oshqozonidan kasal bo'ladi, kanasidan kasal bo'ladi. Bo'ldi, boshqa keyin sovuqda o'sha panos ramkani ko'tarib, ramkani ushlab o'sha sepadigan bilan sepasizni ikkitaman ustiga. Ha, sepaverasiz, xollaganingizcha u unaqa murakkab ovormanglar. Ari boqishda unaqa murakkab ovormanglar. U xollaganingizcha sepaverasiz, ham oddiy narsada u. Ko'pchilik aytayapti, gram-gram qilib qancha berasiz? 3 kilo asalni ariga qo'yib qo'ying, u yemaydi u. O'ziga kerakligini olib ketaveradi. Bu ham xuddi shunaqa, ko'pini quysangiz ziyon qilmaydi. Qarang, 1 litr aytayaptiki, 200 gram bersam bo'ladim. Ha, 200 gram qo'ysangiz, arilar tezroq, misol 15 kunda yeb qo'yadi yoki 10 kunda yeb qo'yadi. 3 kilo asalni qo'ysangiz, maygacha o'sha asalni tashlaydi. Shuna deb o'ylanglar, bu murakkab bas. Baklashkaga sovolasiz, sepib ketaverasiz. Momo bas. Bo'l. Salomat bo'ling. Mayli, katta rahmat. Assalomu alaykum, Mavlon aka, yaxshimisiz? Ahli guruhga. Assalomu alaykum, Tolibjon aka, yaxshimisiz? Shukr, Xudoga shukr. Biz Tojikistondanmiz. Ob-havo issiq. Xo'p, tabiiy gulchang kelyapti. Assalomu alaykum. Shunga sun'iy gulchang berish kerakmi, yo'qmi? Yo'q, bermaysiz. Tolibjon aka, siz bilan gaplashuvdim. Ano, Anjonli aka telefon qildi. Anjonli aka telefon qildi, kublarini, bir narsalarini gaplashibsizlar. Bu narsa bo'yicha gulchangda savolingizga javob berib olaman. Agar tabiatdan gulchang keladigan bo'lsa, sizni sun'iy gulchangizga umuman qaramaydi. Shuning uchun bermaganingiz ma'qul. Ikkinchi savol, haliga aytgandim o'tgan marta ham, shu ikki etajlik yashiklar issiq ulkalarda qanday bo'ladi? Men 35 oila zampun asalarim bor. O'tgan yili 12 kilodan asal olgandim, bir marta olgan edim. Endi shularga ikki etajlikka bir yil olsam, shu qanday bo'ladi demoqchiman. Bizda ko'pincha paxta, beda, jida bor. Bunday tog'li joyda emasmiz, issiq. Surxondaryo
tamam dedim dedim de biz çigara şu tamonga yakın. Rahmat Talip aka, bunda bu savolga endi qanchalik asal arizi asal sezoniga tayyorlashingizga bog'liq. Lekin lijaklarga qaraganda ikki korpusli uyalar zo'r effekt beradi. Nimaga deganda lijakni otsiz ham, romkani otsiz ham asal qatta joylashgan, ularda tevasida joylashgan. Bekorga, bekorga patologni deyilmaydi, asalni tevasiga toshaveradi. Tevasi yop keldi, siz uni bitta olib, tagiga yangi romka qo'yib qo'ydingiz. Arilar qaraydi, ovqati yo'q, yana ovqat olib keladi, ovqat olib keladi, ovqat olib keladi. U narsa aniq fakt o'tilgan bu narsa. Hammani o'tishimday qilaman. Endi men o'zimdan kelib chiqqan bo'lsam, o'zim buni o'rganish jarayonida men shu uyalardan, shu uyalar qilib foyda qilishni boshladim. Men lekin lejakda boqib, sirop berib, umrini o'tkazdim xolos. Men qachonki o'sha peyna uyalarni oldim, ikki o'sha duğ iki etajli romkalarda uyalarda ishlatdim. Keyin men foyda qilishni boshladim. Bu meni shaxsiy fikrim. Qolganlar unda foyda qilayotgan bo'lsa, buni sinab ko'rish kerak. Sinagandan keyin faktiki ya'ni lijaklarda yo'qotib yuboradi. Nimaga? Lijak usti ko'pgina bo'ladigan bo'lsa, havo qayerga yuradi? Tevaga yuradi. Pastda pastda razredilni reshetka bilan o'sha Danimanskiy reshetkani qo'yib turib, arini pastga, ona arini pastga qo'yib qo'yadi. Uni havosi tevaga chiqaveradi. Tevada 6 korpus, 7 korpus bo'lib ketsa ham, ona arini hidi kelaveradi. Lejaklarda o'sha 18-10, 12-13 romkaga o'tganda ari boshida boshlay, o'sha uje sraz matka topaveradi. Bularni bilish kerak. Bu o'zimni savolim. Uchinchi savolim shuki, bizi arilarimiz mahalliy ari asalari. Xo'p, shularni atvotga qilayotganda ona arisini faqat men Karpat olib keltirib qo'yib atvotga qilsam, xuddi asalarisi bilan onasini birgalikda Karpat olgandek bo'ladimi yoki farqi bo'ladimi? Men asalari bilan birgalikda olayim ularni, ona arini. Yo'q, unaqa degan narsa yo'q. Zot yangilanish kerak, mana sizni mesli aris. 2000 ta o'zi uyada ari bor. Siz g'umbakda olib keldingiz yoki urchigan arini olib keldingiz, qo'ydingiz. U tuxum qo'yishni boshladi. Chiqayotgan arilar o'sha Karpat bo'ladi. Bitta avlod yangilab olgandan keyin pulning hammasi Karpat bo'lib ketaveradi. Ishlaveradi. Bo'ldi, rahmat, Alloh razı olsin. Bir-biriga ziyoni yo'q. Zotini yangilang. Mesni ari bo'lim, yo'qating uni, iltimos. Mashi mesnilikka ko'pchilik hozir menga yengishi mumkin. Siz yangi ona arini oling, o'sha zotli Karpat, Karlinka, Bakfast. Oling, foydasini ko'rasiz, zo'r bo'ladi. Mesnidan qochish kerak. Salomatlik. Aka bizda ham so'ni gulchanga qaramayapti-da arilar. Qapirikka qalampirni to'yilgani, makkani uni qo'sh aralashtirib qo'ydim-da. Yo'q, aralashtirib qo'ymaslik kerak edi. Birinchi xato shunda. Hammasini alohida-alohida qo'yishimiz kerak edi. Keyin katta davrada qo'yish kerak. Katta davra. Bugungi video chiqadi. Meni xatolarim degan bugun YouTube'da borsiz-a? Ha, borman. YouTube'da bugun chiqadi. Hozir mashindan keyin sraz qo'yaman. Meni xatolarim degan joyida o'sha yerda batafsil shu gulchangni nimaga olmayotganini o'zimga gipotezalar kelib chiqib aytganman. Ham os qo'yib beshyapti odamlar, keyin noto'g'ri joyga qo'yib qo'yapti. Ya'ni arilarni uchaydigan tomoniga qo'ysa tezroq oladi. Shu bu videoda chiqadi, hozir ko'rasiz, Shodiyo. Birorta ham qo'nmadi-da. Bo'lmasa, bo'lmasa yetarlik. Bo'lmasa yetarlik. Aris ko'pmi? Oz basmi? Yo'q. Necha romkada o'tiribdi? Har xil 6, 4, 5. Nechta oila bor? 8 ta. 7 ta. 8 ta. 7 ta oila. Demak, siz atvotga qilib bo'lganmisiz? Yo'q, endi
Bül bo'laman. Bo'ldi. Men o'sha savolingizning javobi chiqdi-da. Siz atvotga qilib bo'lmagansiz. Oilada gulchang to'liyotibdi. U kuzga kelganda faqat gulchang toshiydi. Ana siz makka ekkansiz, makka ekkansiz. Ha? O'sha yonimizda makka bor edi, raza tortib, shu mash xolos. Shu o'zi javobi shuda. U yerda oila ko'pdi, gulchang ko'p. Shuning uchun bizda nimaga gulchang yo'qolib bo'ladi? Rasplot qilib sotib o'rayotganimizda yoki ko'p bo'layotganimizda eng chekkada gulchanglikni yo unga qoldirish kerak, yo bunga qoldirish kerak. Shu paytda, shu jarayonda yo'qolib qoladi. Keyin ro'ylashda ham gulchang ko'payib ketsa ham tez ro'ylaydi. Bu bor narsa, ko'p gulchang ham ro'ylashda bitta alomati. Buni ham bilib qo'yishing kerak. Ochib ko'rdimda gulchanglari usti sal qizarib, eriganga o'xshab qopti. Yo, u ish ishtimamas, faqat sizga hozir suv kerak. Ular hozir gulchangni olib kirishda boshqacha, ya'ni trambovka yo'li bilan olib kiradi. Trambovka qilganda ularga ko'proq suv kerak. Sho'r suvni ham ozgina sho'rroq, ya'ni tusab qo'ysiz, qanaqadir idishga, baklashka idish bo'lmasin. Baklashkaga umuman olmaydi. Yo temir bo'lish kerak yoki iloji bo'lsa ano sirli narsalar bo'lsa zo'r oladi. Bunisiga ham e'tibor berish kerak. Plastmassaga umuman qaramaydilar. Chunki iloji borsa qog'ozli, plastmassalidan qochish kerak. Qog'ozli deganda haligi karmushkalarimiz bor-u, DVPmi, DSPmi shunaqa. Shunaqaga o'tish kerak. Mavlonbek, bu nobot bersa qanday bo'ladi suv qo'shib? Bu beraverasiz aka. U o'qati bormi? O'qati olayotgan bo'lsa beraverasiz. Men bu yil aytayapman-ku, mana nobot, asal, paxtaqand, paxtaqandni ham suvga solib aralashtirib bersangiz bo'laveradi. Chunki ularda tarkibi shakar. Men hozir shinni qilganman. Shinni qanchalik darajada uzum bog'im bor, sotganimcha sotdim, qolganini qozonga solib qaynatib shinni ko'rdim ha videoda. Uni ham beraman. Videoda ko'rdim. Bu degani novot nima bo'lsa berish kerak. Nima bo'lsa berish kerak, sinash kerak, ko'p miqdorda bas. Keyin o'zini vaqti bo'ladi. Hozir bersam tirraq qilaman arimni. Hozir bersam tirraq qilaman chunki o'zi oshqozoni qiynalib chiqdi. Uni qachon berasiz? Mana ishchi arilar ko'payib, yangilanib, bergan ovqatingiz faqat lichinkaga ketayotgan paytda o'sha narsalarni bostirib bersangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Siz karlinka deb ko'rsatgandingiz-ku, manaqa aylanasi bor, chivar-chivar ekan. Shunaqa ekanda men oldin ariyam. U endi olayotgan odamga qarash kerak. Men misol to'g'risi 140 dollarga oldim. Bu karnika oldim. Bu yilgi karnikam F0 ari. Endi u o'shindan men bola sotyapman. G'ummakni men 10 ming so'mdan sotgim kelmayapti-da. O'shunaqa joyi bor. Lekin mani bitta kuchli yarim bor. Undan lichinka olyapman. Uni 10 ming so'mdan, 7 ming so'mdan, 8 ming so'mdan sotaveraman. Endi backfest bu yil men backfest olib kelaman. 280 dollar ekan. Unda men hech qachon 8 ming so'mdan, 10 ming so'mdan sotmayman. Mana shu joyiga endi hamma mana hamma eshityapti. Qanchalik arzon olish, qanchalik arzon oldim deb anaqa qilmaslik kerak. Sifatlisi bo'lsa, yaxshisini olish kerak. Demoqchimanki, endi balkim hatto o'shaqa arani sotayotgandir, u uni qoplayotgandir. Lekin men g'ummak sotish niyatim yo'q, faqat ona ara qilaman. Haliga nuqtalarga turaman. Uzo hozir menga menimcha yetarli bo'ldi. Ustadan o'tib ketdi, zakaz berishyapti. Zakazlar qabul qildik, olyapmiz. Endi qo'ldan kelgancha, endi men bilmadim endi qanchalik,
Lekin o'sha F0 arimdan olib beraman. Menda hali 10 ming so'm deb 70 ming so'm deb. Kecha videoni ko'rdim-da, shu yotib soat 11 mi 12 mi kechasi. Siz 100 bitta ari oldingiz deyman, 140 dollarga ari keldi dedingiz Germaniyadan, qayerdan? Shuni tomosha qildim-da, deb olib kelib boshqa joydan faqat arilarni olib qo'shib yubordingiz uyga olib kelib. Shularni men tomosha qildim, men aytdim, qaradim, o'sha ari, o'sha ari, o'tdi o'sha arida endi men ona olaman. Bemalol mana xotirjam kim kelsa mana Shodiyormi, Tolib akammi, Husniddinmi, menda F0 arim bor. Chunki olib keldim. Qimmatbahoga aytayapman, 85 ming so'mdan hozir urchitib beryapman. Bu yangi narx emas, chunki mana hisobim bor. Hozir men bitta paytda 200 tagacha oilam 200 ta matka chiqara olaman. Men o'zim reja qilganman, 200 ta matka qilaman. Zakasim bor mana. Zakasimni yozib ketyapman. Mana hammasida bor menda. Ko'rinyaptimi? Ko'rinyapti. 50 ta, 60 ta, 30 ta, 8 ta yozyapman. Qachonki menga o'sha 200 ta bo'lganda, endi narximni qimmat qilaman. Chunki meni perioddan o'tdim. Qiladigan arim, misol 200 ta chiqara olaman, demak 200 tani 85 mingdan qilsa 16 million pul bo'ladi, meni qoplaydi. Demak, arim ham chiqdi, arimni ham sotdim, xullas hamma yo'q zo'r. Endi ko'proq ikkinchisiga men endi 100 mingni olaman. Chunki men 8 soat uxlamayman, 7 soat uxlayman. Haliga 1 soatda unga onari chiqarib berishga harakat qilaman. Endi bu mana shunaqa yo'nalishim topib olganman. Bu mana hobbim. Hali ko'rasizlar, u arilarni bepulga ham beraman. Men yozyovonlik aka chiqqan berganman. Qolganlarga ham beraman. Birak matkalar chiqadi, uni bepulga berib yuboraman. Boqib ko'ring, yaxshi bo'ladi. Bitta ko'zlab qo'yganman. Asha matka chiqishi bilan hali bitta videoda ko'rgan bo'lsalaring, mana matkani yangilaymiz deb qo'yganman. O'shini onani kimga kerak bo'lsa berib yuboraman. Hozir bas lekin. Hozir ko'pchilikda onarim yo'q, nima qilay deyapti. O'shunaqaga zapasga onarini ushlab tursa bo'ladi. Tushunadi, tushunadi. Ha, g'ayrat qilavering. Ha, shunga qo'shimcha aytmoqchi bo'layotganimki, onarini o'sha borib lafzini olib, g'umbay olsangiz g'umbak yoki bunda qolaydigan bo'lsangiz. Abdumalik aka, eshityapsiz sizni. Okay, hozir sizlarni yaxshimisiz? Sizlar shuni eshitib turibsizmi? Assalomu alaykum, Abdumalik aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nolamdek. Okay. Bitta oilamda bitta romda qopdi deng. Ari. Uni matkasi bor deng. Bitta oilamda to'rtta romda ari turibdi, uni matkasi yo'q. Shunga to'rttalikni olib o'tamanmi yo bu bittani unga olib o'tamanmi? Shunga kallam qatyapti. Bu jarayonda men nimaqa yo'l tutardim? Ona arini kletkaga solaman. Aha. Kletkaga solib turib ano bitta romkani qo'yib turib, haligi to'rtta romkalikni. Aha. Qo'yib turib, ustiga matkani qo'yib qo'yardim yoki ramkani orasiga qo'yib qo'yardim. Hozir o'sha bitta romdagi ancha tuxum ham qo'yib qo'yibdi-da u. O'shanga romi bilan olib beraymikan, qanaqa qilib olayki, kallam qatyapti shunga. U ko'pdi, bu yoqqa qolsam. Haligi to'rttalikni bu yoqqa qolsam, matkani o'ltirib qo'ymasmikan deb o'ylanyapman. Rom idishga solish kerak. Idishga soling. Matkani. Matkani idishga solasiz. Aha. Alayt o'zim turburchak kichkina naqalari bor, bilasiz? Aha. O'shinga matkani solasiz. Alayt bir romkalikda 4 romkalikni olasiz. Ha, tuxum-tuxumlari bilan. Tuxum-tuxum hamma yo'g'i bilan olasiz. Hı-hı. Çünkü unga o'ladigan ari jalqadasda matka jalqa. Ama ustiga qo'yib qo'yasiz. Ustiga qo'yib qo'yasiz. Keyin bir kundan keyin uni qarasiz, haligi tuxum qo'yganlarga matka tortib qo'yadi. To'g'ri. Yoki arizni quchoqlab olgan bo'ladi. Nima deydi? Ari o'zi gapiradi, ne qarasiz? Idishdagini quchoqlab olgan bo'lsa, shunga o'tib qo'yib yuboraverasiz.
Rahmat, o'shanga kallam. Agar g'ummay totib degan bo'lsa, g'ummaylarini olib tashlaysiz. Keyin yana bir kun turadi. To'rtgan g'umbaylarini deng. Ha, g'umbaylar g'umbaysiz yana bir kun turadi. Kiletkani qo'yib yubormaysiz. Agar u zo'r narsada qo'yasiz, unda qaraysa arini uzun g'umbay tortyapsiz. Demek haligi matkezni tanolmayapsiz-da, o'zimiz chiqaramiz deb. Siz matkalarni yulib tashlaysiz. Keyin yana qaraysiz. Yana matka tortgan bo'lsa, yana yulib tashlaysiz. U arilarga imkon qoldirmaslik kerak. Faqat o'sha idishat turadi matka. Turadi, boqaveradi, ha, boqadi. O'sha keyin qachon qumlari tugadi, g'ummay tugadi, iloji yo'qligidan uni qabul qiladi. Majbur oladi keyinding? Albatta, keyin qo'yib yuborasiz. Hozir urug'langan matkani qo'shib turibsizmi? Yangi matkalardan bizga ham tegamigan olamik? Tegadi aka, hozir telefon qilib zakaz berib qo'ysalaring, pulini olmayapman. Lekin zakaz qilib qo'ysangiz, men bir ochdan birinchi bo'lib mana men tipiskan bo'yicha ona arim tayyor bo'lishi bilan Tohir akaga telefon qilaman. Tohir aka, mana 15 ta arim tayyor. Bo'lishni boshlayman, bo'lib tayyor deydi. Men unga jo'nab beraman. Mana shu bir ochdan ketaveramiz-da. Kim zakaz bilan bo'lsa yozib qo'yamiz. 5 ta yozib qo'ying menga ham. Ya uni alohida chiqing aka, 90li 303-64. Xo'p, mayli, rahmat, sog' bo'ling. Alohida adnodim alaykum, gaplashib olamiz. Xo'p, mayli, xo'p. Rahmat. Furqat aka, savol beraver. Assalomu alaykum. Matka qo'shib tushundirdingizmi o'g'lingizga, ustoz? Ha. Matka qo'shishdi, yo'lini o'rgatdik. Matka qo'shishdi, yo'li juda oson. Matka ko'pchilik urib tashayapti deydi. A, ursa yo'qotish kerak. U arilar o'zi instingi o'zi bizga o'rgatadi hammani. Zo'r ona bering, zo'r ona ari bersiz, hech qachon yemaydi o'zini haliki. Qaraydi, bunday solishtiradi. U ana biz bizni uyimizdagi urug'dan, onadan mana urug' yaxshi deb turib, endi yo'q bo'lsa sirasi qabul qilishni boshlaydi. Shuning uchun yaxshi matka berish kerak, yaxshi matkada bittada qabul qiladi. Banda shunaqa bo'lganki, vaqtim bo'lmagan, kletkaga solganman, yakshanba kuni kletkaga ertalabda sop qo'ydim, arini ichiga soldim, ishlarimni qildim, telefon qilishdi, ishga tezda keling. Qaradim, soat 1 soat oradan vaqt o'tib, kecha 4 soat o'tish kerak edi. Ona arim shuni qo'yib yuborib turib, endi babib ketsam shu bilan dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba o'lib qoladi hali deb turib, bitta ochib ketib yubordim. Keyingi akşam kelsam tuxum qo'yib yuribdi. Yarim soat, 1 soat kletkada turgan ari. Shunaqa vaziyat ham menda uchragan. Chunarlar. Yaxshi onari bo'lsa, tez qabul qilar. Okay, hozir siz 200 ta onari chiqaraman deyapsiz, uni oyma-oy chiqarasiz, har bitta kimni o'chirib kelgan bo'lsa, o'shanga jo'natasizmi? Albatta, shunaqa, ha. O'shuning uchun aytayapman-da, bir boshdan o'sha bizda boshlandi, 15 kun oldin chiqaraman. Matka menga bog'liq emas, bu o'sha erkaklarga bog'liq, erkaklar boshlandimi, uje ekilgan bo'ladi. Erkaklarning tuxumi ekilgan bo'lsa, ham siraz biz ekamiz. Hozir urchiganning o'zini 85 ming deyapsiz-da? Ha, o'sha urchigan ichida kandisi bor, katachaga solingan. 2-3 ta arisi bilan Toshkentgacha chiqarib yuboramiz. Agar Buxoro bo'ladigan bo'lsa, Toshkentdan olishadi. Toshkentliklar bo'lsa, bemalol Toshkent. Mana o'zimizning territoriya bo'lsa, Oltariq, Rishton, Yozyovon ularga kelib, o'zlari tanlab olishadi. Bundan tashqari qimmat arilar ham chiqaraman. Endi haligi mana arimdan ham zot olish kerak-da, ya'ni keldi, uni sinayman. Ona arini sinashni yo'llari bor. Ya'ni 6 ta ona arini bir xil katachaga, bir xil uyalarga solib, hali aerodrom deydi,
katta tünükanı koyup durup arılar tükez haliyle. Tüksiz en yakışı ona arılar bir kiradı da. Uçtaki yolları bilen sınav videolarını kılıp en kımmat diyen bir 30 dolar, bir 20 dolar bu sekere. 200 mi, 300 mi. Bunlarla birke yapıştıram ha. Birke yapıştıram ha. En yolları borakken o hali işanmasını kereyken o zaman oylanıp oldum. Birke borakken hali üstüdeki 69-72 diğer narsalem Rusya'yla da satarken 300 mi sonra AliExpress'ten alıp geldim. O şeylerle üstüge birke bilen qozini chiqarishni men o'zim shu IT sohasida bo'lsam zo'r qilib bermaslikka ara qilib bersam bo'ladi, lekin unda qilmayman. F1 ara deb sotaman. O'sha Julie liniyasi bo'yicha birkalar yopishtirilgan, o'zimi birkalarim bo'ladi. Shuna qilib 20 dollar, 30 dollardan sotamiz. Undan ona ara olsangiz bo'laveradi. Chunki u yaxshi bo'ladi. Mavlon aka Qashqadaryogacha bormi Qashqadaryogacha? Oziz kelmay qoldi. Assalomu alaykum Ilhom aka. Qashqadaryogacha dastavka bo'lmaydi. Qashqadaryoga dastavka bo'lmaydi, Toshkentgacha. Men bilmayman-da Qashqadaryoga qanday chiqaraman. Sizlar Toshkentga kelgansiz. Siz vodiydan. Ha, men vodiydanman-da. Toshkentgacha olib borib beraman. Bizda taksilar bor. Toshkentga chiqib boraman. Toshkentdan aytgan o'sha Qashqadaryoli odamingizga qo'liga berib qo'yamiz. O'zi taksi qilib olib keladi. Xo'p. Shuni reja qiling. Xo'p, aka, rahmat. Xo'p, rahmat aka. Avlon aka, xudo xolasa 8-da nihoyat yetkazamiz. İltimos hozir Furqat aka 1 minut. 8 da nihoyasiga yetkazamiz. Men ishda o'tiribman hali, uyga borishim kerak. Hali 14 daqiqamiz bor. O'shunga savollar bo'lsa, savolni berib olasizlar. 14 daqiqadan keyin bu video chatimizni nihoyasiga yetkazamiz. 1 soat bo'pti. 1 soat u 7 minut bo'pti. Buni videosi chiqadi. Videosi YouTube'ga ham, YouTube'ga ham qo'yib qo'yamiz. Furqat aka nima deysiz? Urug'langan ona arini, urug'lanmagan ona arini qo'shib YouTube'dan video qilib chiqaring iloji bo'lsa. Albatta, uni hozir qila olmaymanda. Zerikib ketasiz, Furqat aka, bo'ldi, ona ari haqida gapiravermang deb yuborasiz. O'zini vaqti bor. Hozirgi vaqt bizda ona arini hozir ko'proq tuxum qo'ydirish. Ko'pgina tuxum qo'ydirib, mana eski arilarimizni yangilatib olishimiz kerak. Zo'r qilib yangilatib olganimizdan keyin ular ishchan bo'ladi. O'sha hali tanasidan vosk ajratib chiqaradi, ya'ni mumpardan ishlab chiqaradi. Shu davrgacha kelib olganimizdan keyin bo'lishlar, matkani yetimlashtirish, starterlar, vospitalkalar, mana zo'r oilam bor, shuni o'zim ona olib qo'yaveray deganlarga ham video chiqaramiz. Qana qilib o'zingiz ona ari qilish faqat mendan olmas. Siz o'zingizdan o'rganib olishingiz mumkin. Bu yil mendan matkani olsangiz, keyingi yilda o'zingiz chiqarib ketsangiz bo'laveradi. Lekin mana shu joyiga ham boshqa joylardan ham matka olib turish kerak. Qonni yangilash deydi. Ya'ni arilarni zoti bitta o'sha zo'r chiqqan bo'lsa, 2-chi yil, 3-chi yilda o'sha buzilishni boshlaydi. Chunki siz yangi zot olib kelmayapsiz, hammasi o'sha qarindoshlik deyiladi. Bu o'zimizda ham bor. Qarindosh qarindoshga bermaydi, chunki invalid brak tug'iladi. Farzandlar xuddi bunda ham shunaqa. O'shuning uchun tanishlaringizdan bo'lsa ham olib, hali arzon, men senga matka, menga matka ber. Shunaqa qilib qonunni yangilab turish kerak. Assalomu alaykum, Mavlonbek, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Mavlonbek, yaxshimisiz? Ahli guruhpa, yaxshimisizlar? Kech bo'lsa ham, juma muborak bo'lsa hammalaringizga. Rahmat, rahmat. Ulfat aka, tushunmisiz? Siz hali rahmat, siz hali gapiruvdingiz, keyin indamay qoldingiz. Ilozni ruxsat bersangiz birinchi shu. Yo'q, men Mavlonbek aka bir qo'shimcha qilmoqchi edimda, keyin chiqib ketib qoldim, kimdir nima bo'ldi?
Ana soya ununu etip bitmokçiydim da bir kirli prame izip ün kükün holata kiltirip biri yaptı da çünkü ünü yok olunmagan buladı da ağrıga foydasından kura ziyonu kupro buladı da mana soya ününü etilgen de ağrıga bir yok olunganı bir iş gerek dedi da ama sütüyem yok olunganı bir iş gerek gülçenin ününü boşke veriladı ki şunu etmokçiydim kuşumca kılmokçiydim da Uşa hop gitip oldu da. Rahmat, rahmat eşe. Nasıl soğuk bulu aslı? Yaxşı suhbat bulu yaptı, büzük buydum. Namangan'dansa, Ülfat eke, Şeyvez'den. Yok. Namangan'dan. Yok, yok, ben Kaşkadarı, Şahri Sabzı'dan mı? Kaşkadarı. Şahri Sabzı'ya salam. Haa. Rahmat, rahmat, rahmat. Alo, Mevlam Bey. İşlepsin mi? Ha, ha, işlep belki. Ama harazımdan mı? Paketini soramak için, paket kaç tane getirdi? Milli koşuna paket almak için de. Paket, paket bu işe, ma uzun fazla bu yıl paket verir miyim ben? Lekin... Lekin mana o'sha atrofimdagi billa sheribiz arimi olib borganman. Ular arilarimga qarab turishadi. Men ularga bir ikkita yordam beramiz, kerak bo'lsa ona ari beramiz. Ochib ketib qoldim. Ketmadi. Lekin rahmat. Lekin ona ari bor. Ona ari ona ari debman. Siz olsangiz Agar paket oladigan bo'lsangiz, biz olamiz paketni siz. Biz paket qilib beramiz. O'tgan yilgi matka bo'ladi. Chunki men sizni o'ttizda turib beraman. Siz o'zingiz kelganingizdan keyin tanishtirib qo'yaman. Men uni yonida 50 so'm menga berasan, 100 so'm o'ttada turaman bas. Bir-birlaringni yuzlashtirib qo'yaman. 500 tagacha paket qilib beramiz. Ayro. 500 tagacha bemalol paket qilib beramiz. Narxi deganda O'sha kuni o'zi chiqadi narx, bilasiz? O'zi paket har yili narx chiqadi. O'sha 300 ming so'mdan 500 ming so'mgacha bo'ladi. Tarkibi 2 ga 1, 3 ga 1, bitta romga ari to'kib olaman. Endi bag'i o'sha dagavorlarga qarab olaverasizlar. Ha, tushundim, rahmat. Rahmat. Beramiz, menga aloqaga chiqib o'ring. Agar Xorazmga bo'lsa ham 500 tagacha oyliq beramiz. Hozir men 2-3 ta tanishlarim bor, arimni sotaman, meni boshqa yashigim yo'q deyapti. Bemalol murojaat qilsangiz, 90li 303 62 30. Siz bilaman yozib oldim. Ha, shu nomerga menga telefon qilsangiz, men o'zim aytaman, mana kuno kelamiz desiz, kelasiz, arilarini ko'rasiz, olib ketaverasiz. Mayli, mayli, rahmat. Men o'zim ularni bilaman-da, chunki matkasi yangi. Ular har yili sotadi. Billa kerak bo'lsa billa olganmiz, kerak bo'lsa men o'zi ularga matka berganman. Shuncha ularga yaxshi ularga. Lekin o'zim sota olmayman, chunki hozir men hamma nukleuslarimga ari to'kishim kerak. Zokirjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi aka? Bir videoyingizni ko'rdim, mana mini nukleuslar yasadingizmi? Mini nukleuslar yasadingizmi? Ha, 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 yasadim aka. Ashlardan chiqqan matka yaxshimi yo katta nukleus, katta ramga tushirgan nukleus qilgan yaxshimi? Nima deb o'ylaysiz? Biz o'tgan yili o'sha kichkina nukleusdan matka olib katta yashikka tashaganimizda tuxum qo'yish kichkina joydan boshlab turib, keyin anchadan keyin rivojlanib ketdi-da. Yo, u bunga bog'liq emas. U narsa kichkina joydan tuxum qo'yish, unaqa narsa emas. Nimaga kichkina nukleuslarda qilinadi? Chunki ona ari o'zini sezoni bor. May oyidan boshlab sezonda ko'proq urchitib olish kerak, keyin urchish ham qiyin bo'lib qoladi. Qaldirg'ochlar keladi. Matka katta bo'lganligi uchun uni o'ldirib qo'yish. Shuning uchun kichkina nukleuslarda urchitib olinadi. U menimcha uncha ziyon qilmasa kerak. Ham bilmadim.
bizde o'sha o'tgan yil shunaqa bo'ldi-da, mana mini nukleuslar bor edi, o'shalardan matka olib endali yo'qolib qoladi, atvodka qilganmiz, o'shalarga qo'shganimizda rivojlanishi sekinlashib qoldi-da, o'sha sraz katta ramkaga qo'yganingizdan keyin katta joyga tuxum hamma joyda bo'lgandan keyin katta joyga tuxum qo'ymasdan ham kichkina-kichkina nukleusni ramkasichalik joyga tuxum qo'yib turib, keyin ko'paydi-da. O'shanga so'raganim, shu katta nukleusdan yasasa bo'ladimi yo shu kichkina nukleuslar yaxshimi? Yo, yengimatga o'zishni tuxum qiladi-yu. O'zi shunday qiladi, to'ppa-to'g'ri. O'shuning uchun boshida sekin qo'yib turib, keyin tez rivojlanadi. Eng zo'r matka o'zi mana bu yilgi. Mana bu yilgi aralarim yo o'tgan yilgi aralarim bu yil mana tuxumga kiradi. O'shuning uchun o'zim ham sotgim kelmayapti. Chunki ular 4 romkadan, 1 romkadan 4 romka bo'lib ishladi. U hali hech qanaqa tuxum qo'ygan yo'q. Maksimum darajada bu yil ishlataman, so'rasizlar. Faqat tirishdan 10 ham chiqarasizmi? Yo'q, bundan sotmayapman. Endi yaqin orada bo'lsa, Yozyovon, Oltari, Qirg'istonga bo'lsa, chunki men o'zim xijolat bo'laman. Chunki Buxoro bo'lsa, borguncha u o'lib, qurib, qatib qoladi. O'shuning uchun unaqa uzoq joyga bermayman. Ha, aka, men Vadil tarafdanman, o'zim. Ha, unaqada kelsangiz, o'sha 15 minutlik, yarim soatlik yo'l bo'lsa beraman. Valiga naqada. Bo'lmasa uzoqroqqa ham bera olmayapman. Chunki o'lib qoladi, o'zlar ham bilasizlar. Yo, rahmat aka. Rahmat. Assalomu alaykum, ma'lum bo'ldi, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Men hozir Toshkent viloyatidamanda, boya suhbatingizni sal keyinroq eshitib aniq qo'shilib qoldim. Chiqdi matka sotishi bormi sizda? Chiqdi deysizmi? Endi chiqqan matka bo'ladi-yu. Yo'q, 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 u matka hozir chiqsa uchish qiyin, chunki erkak yo'q. U chiqsa ham u anaqa bo'lmaydi. O'zini vaqti bor. Hozir bahor martni menimcha 20-chilaridan yoki aprelda 10-chilaridan boshlab ekishni boshlaymiz. Xullas atvodga qilishga tayyor qilamizda. Ha, shuna so'ramoqchiman, o'sha aprel oylarida men o'sha bo'lamanda. Ha, o'shinga aytdim, zakka solyapman, lekin hozir 100 taga yaqinlashib qoldi, 100 tadan o'tdi. Ularga birinchi qilib berib, keyin sizlarga qilib berishim mumkin. Endi u ham 100 ta hozir 100 ta nukleus bo'lsa, bittada chiqarib yuboramiz, ikkinchi partiyani ekilishiga tayyor bo'ladi. Nech bilan beryapsiz o'sha 85 mingdan hozir narx chiqardi. Hozir dani moment 85 mingdan 200 tagacha olyapman, undan keyin menimcha narxni ko'tarsam kerak deb turibman. Markaning o'zmi? Albatta, urchigan. Urchigan, tayyor urchib kelgan. Urchmagan, endi bir kun ikki kun ochilganiga ochilgan bo'lsa-chi? Yo'q, uni sotmayman, aka. G'ummak, urchmagan ari, unaqa narsalar. Qiyin masalada, qiyin. Aka, sizga yetkazib berishimda muammo bo'ladi. Ha, urchitib olib, uni sinab olib turib, tuxum qo'yishini ko'rib olib turib, keyin sizga beraman. Rahmat. Rahmat. 2 minut vaqtimiz qoldi. Telefon qilishdi. Savol bersalaring, bunaqa ko'p qilamiz, kelinglar, kelishamiz. Mana. Orada. Rahmat, rahmat. Tiqtirgan savollaringni berib turasizlar. Ayyo. Bahodir aka, savollar bor? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, Bahodirjon aka, yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr, charchamasiz. Aka, bizlarda hali qish davom etyapti, hali arilar kulibda o'tiribdi. Qor ko'p hali bizlarda, aka, Tog'li rayon, Do'stlaroqdan bizlar, Toshkent viloyati. Hali bizlarga ertayo'q siz aytayotgan narsalar. Ha, albatta, albatta, bu o'sha
Farg'onadagi Marg'ilon shahriga nisbatan olyapman, shu vodiyga nisbatan. Qor bo'ladigan bo'lsa, hozir nabrot sizlar eng baxtli insonlar ekansizlar. Hozir yana ertaga qor yog'adi. Sizlar klubda turibdi. Bizniki hozir tuxum qo'yib, rasplot ochib, o'sha manaki ko'rdim, chiqqan rasplotni ko'rdim. Mana aralarim o'sha yangilashni boshladi. Bizlarda hali ham qor yog'yapti aka hozir. Ha, albatta, bizda o'zi sovuq keldi. Endi chatoqda shu eng yomoni shu. Hozir menda kamida mashincha rasplotim bo'ladigan bo'lsa, mashincha rasplot tugadi da oylar. Agar bitta sovuq tushib ketsa, bitta qisqaradi, klubga kiradi. Buni tashavoraverasiz keyin. Ara. Qiyin vaziyat. Hozirgi sovuq qiyin. Shuncha yaxshilab isitish kerak. 3 kun oldi, sal 3 kun 4 kun oldi ko'sib qoldi-da, ichidagi ana o'lgan aralari bor, ular chiqib tashabdi-da. Toshiydi, to'ppa-to'g'ri. Menda shunaqa bo'ldi, uyimni tayda turgan. Ochganman, tayin dinolarni tozaladim. Ko'p ara o'libdi deyshtdi. To'g'ri, men ham sezdim, arim ko'p o'lib qopti. Nimaga endi bilmayman. Lekin hammasi tirik. Onarlar tirishli. Mavlon aka, bizlar kuzda borku, noyabr oxirlarida yopilganda, ustiga novot qo'yib yopganmiz. Hali ochilgani yo'q. Ovqatda bor edi, siz yana yordamchi qo'shimcha novot qo'yib yopganmiz. Novot olalamakan u kristal holatda. Yo kandi bilan yo asal qo'ysiz, lov oladi. Men qo'y ko'rmaganman, lekin uni bilmayman men. Nimaga novot qo'ygansizlar? Endi xudo xolisi bizlar ham yangi arichimizlarda, oke endi bu yil ko'klamni ko'ramiz endi u qanaqa rezultat beradi. Bu novot shartmasida, chunki uni ola olmaydi. Balkim olar. Yo, eshitdilaringmi bratlar, novotni yopib bekitish kerak. Endi bizlar tog'li rayon bo'lgani uchun bizlar qish sal uzayib ketadi. Shu qo'shimcha endi hali erta ko'klamni sal uzayib qolsa, shu hali siz aytayotsiz, issiqni tepiga beradi. Shunda eritib olishi mumkin degan maqsadni beruvdik-da, udab qo'yib. Balkim ko'ramiz endi to'g'ri eksperimentda men ham ko'p shunaqa eksperiment qilamanda. Hozir men oilamga umuman ishtima bermasligim kerak. Lekin ikkita oilaga, uchta oilaga ovqat berib, bir narsa qilib yuribman. Mani oilamda ramkalarni ko'rdilaring, to'lib yotibdi. Asali ko'p. Endi bu sirop u. Asal emas, sirop. Ko'p berganman. Sizdan shuncha ko'proq berib qo'ysiz, yaxshi bo'ladi. Ma'lumbek. Assalomu alaykum. Kun qandaysiz? Masala hozir suv bo'lmasin, suv bo'lib ketdi deyapsiz-ku, men rasplotlarga ta'sir qiladi deyapsiz-ku. Uni ruslarga o'lab zakrit pomishchiyni gapirib qo'ysak bo'lmaydimi, shat ko'tarib? Yo, endi kech. Endi kech bo'ldimi? Ular uje rasplot qo'yib, ablyot qilib bo'lganda, bo'ldi-da. To'g'ri. Ja, vahima ham qilmaymiz. O'rab qo'ysak, chiqadi. O'radi, men siz aytganda o'rab qo'ydim, olaylik, ko'rsat. O'rab qo'ygan bo'lsangiz chiqadi. O'qati bo'lsa, muammo emas, chiqadi xudo xolasi. O'qatim bor, qandi ko'chdim picha, endi o'rab ham qo'ydim, lekin bu yerda tekshirdim, ko'raman. Chiqadi, aka. Ishdan chiqadi. Tinch bo'ling, rahmat, ko'raman. Demak, bo'lmasa bugungi darslikni tugataveramiz. Men uyga ketaman. Keyingi haftaga, yangi haftaga qilamiz. Hozir video qo'yishim kerak. Yana 10 minut vaqtim bor. Video qo'yaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Salomat bo'ling, aka, sog' bo'ling.